Nima uchun farzand tug'ilganda роддом da onani qornidan farzand dunyoga kelishligi bilan taroziga qo'yib tortilinadi? Chaqaloqni vazni o'lchaniladi. Nima uchun? Kimga keragi bor bu vaznni? Kim uchun qiziq bolani necha kilo tug'ilganligi? Buni bir ahamiyatli tarafi bor ekan. Eskilarimizdan qolgan go'zal an'ana bor ekanki, buni ayoli homilador bo'lgan shunaqangi bir oilalar eshitsa qani. Qaysi bir ayolki tug'sa, farzandini kilosi o'lchanadi. Nima uchun? Chunki onaiki 9 oy vujudida bamisol bir go'shtni ko'tarib yurdi. Farzand go'sht. U necha kilo tug'ilishligiga qarab 3 kilo bo'ladimi, 2,5 kilo bo'ladimi? Ana shuncha go'shtni iste'mol qilishligi kerak bo'ladi ayol kishi. Erkaklar mana shu joyda hushyor bo'lsinlar. Farzand ko'rdi, necha kilo tug'ildi? 3 kilo. Demak, ayoliga 3 kilo qo'y go'shtini olib yedirsin. Nimaga? Chunki ayol kishi qornidan 3 kilo go'shtni sarfladi, quvvatini sarfladi. Endi uni o'rnini to'ldirib qo'yish kerak. Qarang, qanday go'zal. Ayol baquvvat bo'ladi.